Assalomu alaykum, assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli o'zimning akalarim, beli qattiqlar. Do'stlar, yaqinlar, qarindoshlar, bugun sizlar bilan Muhammad Ali, Alius kanalining do'stlar, sizlarga Abiddan keyingi kechki bozor do'stlar ko'rsatib beryapman. Hurmatli obunachilar, bilasizlar, doim Andijon moshna bozorini sizlarga maqtayman. Katta bozor, arzon bozor do'stlar, vibrlar juda ham ko'p bo'lgan bozor. Damas 1 ham bor, Damas 2 ham bor do'stlar, oqida maloshni xilidan bor do'stlar. Hurmatli obunachilar, qani videolarimni boshlayapman. Egalaridan, dehqonlardan 1500-1800 pul borga do'stlar, nasiyaga savdo, 1500-2000 pul borga do'stlar, bank orqali savdo, barterga savdolari bor, naqd pulga arzon damaslar do'stlar, naqd narxlarni ko'rib bermoqchiman. Do'stlar, qani boshlayoq videoda sizlarga bitta narsani so'rab qolaman do'stlar. Andijon moshina bozoridan videodan boshlashdan oldin sizlarga doim aytaman. Agar narx ko'tarilgan bo'lsa do'stlar, videomiz oxirida akalar narx ko'tarilib qopdi bozor deyman. Agar narx tushib qolgan bo'lsa do'stlar, bozorda oxirida narx ham bugun tushib qopdi deb sizlarga qo'shimcha ma'lumotga ham berib o'tib ketaman. Do'stlar, qani ketdik. Bugun sizlarga videomiz boshida va'da beraman do'stlar. Doim ko'rsatadigan hoji tog'am bor, arzonchi tog'a, nasiyachi tog'a. Yili yangi damaslarni ham do'stlar arzon-arzonga savdosini qilib beradigan hoji tog'amiz bor. Ana shu hoji tog'a do'stlar oldiga boraman, hozir videomizni hoji tog'adan sizlarga boshlab beraman. Doim aytyapsizlar, uka komment yozyapsizlar, hoji tog'aga rahmat, nasiyaga savdoq beryapti, yangi damaslarni arzon qilib beryapti deyapsizlar do'stlar. Demak, talab bor, sizlarga videomiz boshiga hoji tog'adan boshlab bermoqchiman. O'zlari ham mana shu chekkada bo'lish kerak yoki bu tomon orqada bo'lish kerak, hozir topib boraman. Do'stlar, so'rab qoladigan narsam bitta. Bittadan like bosib qo'yasizlar, ham aytaman, kanalga podpiska bosib qo'yinglar jigarlar. Like, obuna push mutlaqo degan. Sizlardan poddeshka, like, podpiska ko'rib Muhammad Aydan zo'r qilmayotlarni qilib berish. Do'stlar, barakan ketyapti menimcha mana shu yerda. Hoji tog'ani o'zlari mana shu yerda do'stlarim 22 damasini 6500 naqd pulga bozorga qo'ygan naqd navosi. Savdo ketayotgan joydan sizlarga o'choqni beraman. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh hoji tog'a. Charchama. Assalomu alaykum. Rossiyada musofirda ishlab yurgan tog'ajonim, charchamayapsizmi? Yangam sizga telefon qilib, dadasi qachon pul jo'natasiz? Pul nima bo'ldi deb boshingizni qotirib tashadimi? Buning yo'li juda ham oson tog'ajon. Jigar, buni ichim bor. Shuni Play Market kirasizlar yo App Store ga kirasizlar, Tesfy Advance kachat qilasizlar. Uni juda oson. Shundan keyin rossiyski nomni kiritib registratsiya qilasizlar, rossiyski kartani kiritasizlar va shuni O'zbekistonga xohlasangizlar, ana Humoga xohlasangizlar, Uzcardga bemalol jo'natsangiz bo'ladi. Eng qiziq uni hech qanaqa bankka borishardimi, shuni ilovadan ziq etib pul tashlasa bo'ladi. Uslugalari ham juda kam. Aytgancha tog'ajon, yangam sizga svet pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz, gaz pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz deb boshingizni qotirib tashadimi? Tog'ajon, buni yo'li ham juda oson. Siz Rossiyada turib xohlasangiz, suvga xohlasangiz, gazga, xullas, любой kommunal to'lovlarga Tespay orqali Rossiyada turib любой kommunal to'lovlarga pul to'lashingiz mumkin tog'ajon. Kanni eshita, chunki eng zo'r kursda Tespayda. Ha, aytgancha tog'ajon, Rossiyada turib Tespay orqali uydagilarni boy qiling. Ting-ting pullarni tashang, uydagilar xursand bo'lsin. Tespay, Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Of savdo internet magazinidamiz. Semir qilish uchun jenshin mahsuloti, Samyun Van va jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xastalikni davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillan ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Sizmi? Sizni xalq sog'indi, xalq. Charchamayapsizmi, mardan baquvvat? Bo'lsin xalqimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. O'tgan safargi videoda ko'rdingizmi? Kommentlarni o'qidingizmi? Odamlar qanaqangizdan rozi bo'lyapti. Musofirlarga duo berdingiz, yangi damas arzon qilib berdingiz, nasiyaga ham savdo qilib berdingiz. Rasul odamlar sizga rozi bo'lib duo qilib berishyapti, hoji tog'a. Bozorda boshda oldiga keldim, yugurib topib, chunki biz obunachi, bizni xalqimiz siz talab qilyapti. Mashinalaringizni bugun ko'rsatsak, xo'p desiz. Savdo bo'lyapti menimcha bu yerda hozir sizda. Odam bo'ldi, sotmadim, ikkitasini beribdim. Uzi sotdingiz. Keling, ma'lumot boshda bilib ketay. Yili qanaqa mashinani qanchaga sotdingiz, hoji tog'a? 3000 berdi, qolganini beribdim, hozir maydagi mashinani beribdim. Olib ketdi. 3000 berdi. Yili necha mashina edi? 9,5 3 yilga beribdim. Gap yo'q, 3 yilga, 3000 bir borga. Eh, do'stlar, 3 yilga nasiyaga savdoga hoji tog'a o'zi beribdi. Gap yo'q. Qayerdan olib ketishdi endi? Andijonmi? Yo'q, mana shu tomondan olgan. Mana shu tomondan olib ketishdi.
yapıyor. Nahtiye mi sattınız mı bugün? Yok, nahtiye satkeniz yok. Neşte maçta var o saçta? Nahtiye satıyor turpa, yakın yakın turpa. Bunu yeli yenge. Bunu kürgendim. İrtemez, her kere kürgendim. İgirim iki, toz diyedi. Oltı yarım iki amınakı veriyoruz. Altı yarım mı olsun? Altı yarım mı? Bazen sevmese gerekiyor. Doğru, ona kası yok. Çünkü siz altı gireyip bana her zaman kırıp açtığı. Yolunluk bir hasta bunu ya. Oradan kep bağlayacağım. Bazen bu yani biz dolaşı böyle. Ben şey haracat var. Hani gaz bas koyuyor. Gel ya, canlı sağ olasın. Dostlar, anca başta bazardağımız. Hoca da oğuz çöp kekirip olsa. Nehne oğlar yondur bir adı. Hoca da sizi... Bana bu adamla keli yaptı şu tanıt tanıp. 22. Bittersen söyle, moşiniz malumatta oluşanı, hoş da siz Erzon Nahnova'da Umre Sahara'ya gemci yöntersiniz. Şu vakit hemçe malumat birsiniz bizgi. Ha, Umre'ye hareket kılırsın, Allah'a vayetine tavaf kılış gerek. Hazır sezon boştan gelin hocam, doğru mu? Sezon boşlandı, aşırı hayattan kim boşlandı. Yurttaşlarımız köp hareket yaptı, zorat kıyanı. Keçe 5. gün çıkardım bana, az erttaki. Aha. Keçik fayet 19'u 5'i 3'ü yani. Bu da olası. Şimdi 17. gün yine var. Sizler videoya mı koyu geldik? Nahrın olmasını az gün koyu geldik, Orzon koyu geldik. Köpler razı böyle bir azışı yaptı. Hop, siz azı şu vakit demişim, malumat birisi yok bunu açlarına. Çünkü Orzon, joy işançlı insan, köp firmaları var, işançlı işini topuş kıyın. O yüzden o kadar yapıyor. 850 dolardan biri yapsız. 850'den alı yapsız. Aha. 850'den bora diyorlar. Pasportlarını taşıyasın bizge. Telegram, WhatsApp'ları taşıyasın. Taşıyasın. Ona ayda ahırıge çıkpetemiz. Çıkpetesin. Ben şimdi ayda ahırıge. Ha, ayda ahırı çıkpetemiz. Onun çıkınca numara bor, reis var ha? Erzonu'ge. Ertege. 4 derece sırası. Onlar keter duca. Bol, tol duca. Tol duca. Çıkınca bora diyor. Yani hazır 17 alı yapsız. Aha. Evet dolar. Kekin 26'ımız bor. Her 5 günde. 5 günde. Her 5 günde. Dostlar, şaşırıp böyle. Hoca Toğam'da nafakat denesmez dostlarım. Hoca Toğam'ın firması var. Umre ziyaretlerini anlayıp yaşıyoruz dostlar. Yurttaşlarımızı. Cönetan. Vizelerden birisi. 850 dolardan dostlar. Umre ziyaretinin nahmavası boştan yaptı. 1050 dolar geçer. Hoca Toğam. 1050 kamport paketimiz. Mehmet şifakarlarımız var. Mehmet 500 metre. 500 metre. Soğut orkası değil. Borgen odanı uzayabilir. Allah'ı ikisi oda olası bizi yap. Yakşı. Moşe nahna olarak koştunuz mu? Ha, nahna. Ne çi bu? 22 moşe. 22. Ha, 21 22. Dostlar, 21 22 oppoq svetda. Toz da bu. Aşı bana bana keli, mayda. Balonlarımız. Yangi holatda. Ha, o'z mana ko'rsatdi, mana zavod nima ustasi ko'rsatib olsin, lekin shinnini bo'lgan. Aha. Odam tegmagan, hech narsaga tegmagan. Shilingan joy. Mana chaklari mana to'ng radni o'tirib o'zini. Gapiyor, gapiyor, gapiyor. 64 ga beraman mana, asib qo'ydim. 65 ga sotaman. Aha. 100 dollar haligi uzoqdan kesib beraman deb va'da. Ali o'zda obunachimisiz desa 100 dollar o'tib berasiz, xudo xolasa. Ha, och tog'a. Ha, sizni Muhammad Ali desa? Gapiyor. Sizni hurmatingizdan tush beraman. Joningiz sog' bo'lsin. Probegimiz qancha bunda, och tog'a? Do'stlar, mashinamizni bosib o'tgan masofalari 186 ming mashinamiz bosib o'tgan masofasi bor. Salonlari chist yakuladigan holatda, linoleum poli hamma yo'q bor. Mana aql massajlarni ham qo'yib qo'yish sizlarga yarashtirib, mazza qilib ketsin deb. Bizni ko'rsatib qo'ysam bo'ladi, o'sha bu yoqlar. Mana, chixollari hamma yo'g'i joy-joylarda do'stlar. Yaxshi. Metani ham bora buni och tog'a. Och tog'a telefonlar tinmayapti. Do'stlar, pollar ham yangi holatda. Temir metan gazlari ham bor. Yaxshi. 6400 dolar dostlar net pulga qilib berishyapti bozorga chiqib narxi 6000 uka bo'lishi deya boshlaymiz. Ali Uskan obunachilarga 6400 dollarga beramiz deb aytib o'tyapti. Navbatdagi nechi? Shu vaqtni aytaman, xolos. Xo'p. Yurtdoshlarimi? Umraga. Ha, telefonda bo'lishyapti o'sha. Ha, telefonda mana 17 ta odam hozir bir gruppa 17 ta ekan. 17 ta odam bitta gruppa. Ha, ertaga xudo xolasa bo'lamiz chiqarib oling deb bitta mo'l. Ertaga chiqaryapsiz. O'zingizni filmingizdan, o'zingizni qo'l ostingizdan. Albatta. Qaysi paketdan beri? 850 eng arzon paketdanmi? 870 dan bo'ldi. 870 dan arzon paketdan berdingiz 17 ta odam. Gapiyo, joni sog' bo'lsin, ochdi. Do'stlar, mana odamlar o'sha gaplashib, ertaga uchib ham ketishyapti. Yili nechi buni? Buni yili 19. 19. Kraska. Kraskasi bu radno desam bo'ladi. Mana chap tomondagi eshik o'rta eshigi. Yangi qo'yilgan. Mana bu eshigimi? Ha. Ha, do'stlar, mana shu eshigi almashgan ekan mashinani. Mana yangi qo'yilgan, ishbaklar kelmadi. Ha, yangi eshik qo'yilgan. Mana bitta chak buzilmagan, bo'lak tushgan ham yemagan boshqa ham. Gap yo'q. Bu Nuxda shunaqada. Aha. Chap chiqarib boshini qo'yib olaveradi. Chap shilinib, o'sha gap rostmi? Sal shilinib qolsa ham. Va ularda bilmaydi shunaqani, o'z guruhlari bor-ku. Erini madir laptopkasi bo'lsa chiqarmay sepo'rov desa, xo'p deb sepo'r deb. Ular ham aytib yuboradi. Ha. Hoy. Yo'q, sepo'r. Gazi bor buni ham. Ya, birabegini bitta ko'rayapsiz? Bu
Boshdagi mashinalarga javob, hammasi minib yurgan so'z mashinasi. Buni olaym, sina chiqur hamma yo'q bor. 220 ming mashinamiz bosib o'tgan masofasi bor. Bera oladi nima? Notarisdami? Notarisda gaplashamiz. Bera oladi. Do'stlar, Hoji tog'a mana shu qo'l ostidagi mashinalarni minib yuradi o'zi. Ishonchga kirib kirgan mashinalar. Asosiysi men qarayman, biz davrimizda umraga boradiganlar borib olsin. Bu mashinalar temirlab qolib ketadigan narsa. Tirikligimizda Allohni baytini to'g'ri qo'laylik. Ha? Payg'ambarimiz qabrlarini ziyorat qo'laylik. Bu aziz joylarda ziyorat qilib olish kerak-da. Yap yo'q. Harakat qilsin 850 dan O'zbekistongacha yo'q. To'g'ri, shunday. Qilib nimaga asin yo'q. Biz o'zimiz nafsimizni tiyib shu nima deydi? Qoida qilamiz, qilmaymiz desa yo'q. Kam-kam xuram, hamisha xuram. 10 dollarmi yo'l kiramizga xarajatimizga chiqsa bo'ldi. Bizga to'plab-to'plab boyishdir maqsadimiz yo'q. Joni sog' bo'lsin ochdi. Maqsadimiz bu xalqimizga o'limizdan keyin javob bir narsa qilish kerak, ertaga o'lib ketamiz. Shunday. Liboy viloyatida telefon qilishyapsiz, umraga boradiganlar, ha? Ortini nimaga desa, qo'limizdan bir yaxshilik bir kelgan narsani qilib yordam qilib tursak, o'zi hamma qo'ldan kelgan yaxshilikni qilib tursak, bu vatanimiz rivojlanib to'g'ri ketamiz. Gapi joni sog' bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, vatanimiz tinch bo'lsin. Gapi buni qancha deyapsiz endi? Bunga 58 beraversin. 58,2009. Ha. 15 ham 5800 5500 sotishadi. Hozir ko'rsataman ham bozorda obunachilarga ham. Farqiga ham bir borib olishadi. 5800 deyapsiz, 19. Bitta eshik alishgan. Qaysini? Mana eshik alishgan deyapsizmi? Yangi eshik qo'yishgan. Yurishtirishlarga javob, ha? Do'stlar, yurishtirishlarga javob, mana sizlarga tayyor yurib turgan Damas 2009 5800 dollar do'stlar. Mana ko'rib ko'rasizlar. Linonim sina chiqib, hamma yo'g'i bor. Metani ham bormoqchilar, tutdi balonlari ham yangi holatda. Hojitog'a bugun nasiyaga beramizmi? Bugun kayfiyatingiz qanday, hojitog'a? Nasiyaga savdo qilib beramizmi yurtdoshlarga? Nasiyaga berib bo'ldi, endi bir nasiyaga berilib qoldi. Ha, demak, nasiyaga bergan pulni bersin. Ha, pulni bermaydi. Keyingi videolarda berasizmi nasiyaga? Siz ham qani pul ko'p, yana hammaga berib yorardi. Sen, bular hozircha faqat naqd pulga kelasiz. Do'stlar, hozircha faqatgina naqd pulga. Arzon sotaman. Arzonga. Arzon beraman. Yana tushib ham bera olaman, kelsin. Yaxtirib qo'yib tushib ham beraman. Naqd pulga esa yana ham kamini qilib berasiz. Joni sog' bo'lsin. Nomeringizni ayting. Bitta mashinani olsam, aha, 50 dollar tepasini olganim narxini ko'rib qo'y, tog'a 50 dollar sizga men. Ko'rib yordam bering desa berman, o'raman o'zi mana hamma biladi. Gap yo'q. Do'stlar, naqd pul bolalar yutyapti, hoji tog'am. Yangi Damaslarda. Bu videomiz do'stlar nasiyaga emas, lekin arzon-arzonga qilib beryapti. Keyingi bozor yana chiqib qolsa berib qo'yamiz, xudolas. Mashina kelib qolsa. Nomeringizni aytib qo'ying, hoji tog'a. 99-li. 781. 90-69 lif raqamlariga telefon qilaveradi. Hojitog'a bizga ruxsat, endi bozor ko'raylik bir qator, ha? Mayli, salomat bo'ling. Doim xona nuqtamizga, yurtimizga chiroyli xizmat qilib yuboring. Alloh akbar. Yurtdoshlarimiz musofirdan ko'raklarga bitta duo qilib bering endi, o'z chiroyli qilib. Saqiroq o'ting bu tomonlarga. Aha. Do'stlar, musofirlar uchun do'stlar bozorda hojitog'a hozir chiroq qilib duo qilib beradi xalq bilan birgalikda. Iloho amin. Akalarim, opa singillarimiz barcha musulmonlarimiz taqvo bilan yashayotgan. Amin. Ishlarga baraka, umrlarga barakalar berib, chiroyli daromad topib, oila a'zolarini, oilalarini, farzandlariga chiroyli, salomat, sog'-salomat yetib kelishlarini ro'zi nasib qiling. Yomon ko'zlardan, yomonliklardan, odamlarni yomonlardan, yomonliklardan, darjonliklardan benamozlardan panoh nasibasi. Amin. Amin, parvardigorim. Hammalarimiz Allohim oxiratda jannatul firdavs Allohim jamolini ko'rsin, nasib qilsin, payg'ambarning shafoatlari nasib qilsin. Sallallohu ta'ala ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Alloh akbar. Hoji tog'a sog' salomat bo'ling. Mana Muhammad ana jonim Allohim xalqimizga xizmatlarini qilib, uzoqdagi oliy insonlarni ham har holda shirin so'zlari bilan ko'nglarini ko'tarib, bu ham bir inson bir ko'ngli ko'tarish ham bir yaxshi fazilat. Xizmatlar qilib yurdim, xizmatlar ajri savoblarini Allohim o'zing bergin. Farzandlar soliha qoriya, taqvoli, farosatli, iboli va soliha qizlardan kelinlar nasib aylagin. Ota-onalarni umrlarini uzoq duoyoring bardavom qilib, o'zingdan begona qilmagin. Va robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Alloh akbar. Hoshtog'a xirmonga baraka. Savollaringiz bersin, yurtdoshlarimiz hamisha shunaqa baxt uchun arzon-arzon mashinalardan qilib yurib turing, ha? Charchimaydi, suv mo'l bo'lsa ham, xudo xolasa endi davom etadi bozorda. Rahmat, suvim bor. Charchimay hoshtog'a. Do'stlar, qani ketdik, endi sizlarga darchi bozorda qolgan mashina narxlarini ko'rsatib beraman. Damas bir bor ekan boshlanishiga. Shep narxni bilsak bo'ladimi bunda? Assalomu alaykum. Charchayapsizmi? Narxi bilsak bo'ladimi? 3 million. Yili necha ekan? 2005. Do'stlar, 2005 3.5 ming dollar deyshapti, kami bor. Do'stlar, qani 2005 dan sizlarga gap isboti bilan Damas 2 ni ham Damas 1 ni ham olib beraman degandim. Akalarim 2005 Damas 1.
Andijon shahrida mashinasi bo'lyapti do'stlarim. Oppoq svetda dehqondan eng qizig'i, aka. Narxini ham boshda aytib qo'ydik-ya buni. 3000 g'ancha deganmiz. 3.5 ming kam bor. Bitta ko'rsatib qo'yay, lekin diskka balon do'stlar yaxshi yarashgan. 4 ta balon yangi holatda. Sinet chiqol, Lenonning poli hamma yo'g'i joy-joyida. Polni salonlarimizni ko'rib qo'yasizlar. Motori, hadovoy, korobka. Javob. Gaz guram. Benzin. Benzinga yuradi. Gap edi do'stlar, benzin gaz yuradi. Zigzaglar toza amaki mashinani. Zigzaglar toza. Toza. Yosh katta amakilar mana sizlarga so'rab qo'yibman, doim telefon qilib aytyapsizlar, Muhammad Ali jiyan. Damas bir ko'rayotganingda bir egasidan zigzagini so'rab qo'ydingizlar. Zigzagi toza dehqon o'zi aytyapti. Kraskas oldim bo'lganiga pulni? Oldim pulni bo'lgan. Pulni emas, oldi. Eshi oldi. Oldi eshi oldim o'ra do'stlar, kraska bo'lgan ekan, oldi. Qolgan joylari emas, mana. Nasiya savdosi bormi yo'q boy aka buni? Yo'q. Ishtiriga faqat. Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik 612 75 78lik raqamlariga telefon qilinaveradi. Necha pul deyapsiz? Bank ham qilib bermaysizmi buni? Yo'q. Faqat naqd pulga do'stlar, Nasiyaga umuman savdosi yo'q. Charchim aka 3.5 ming kam bor. Qancha qilgan aytib qo'yasizmi bozor? 2.5 ming qilib bermayapsiz. Gapi yo'q. Savdosi bersin aka. Qani ketdik Damas'liklardan biriga. Sizdan bo'yki mashina qushli bo'lar. Akalarim, qani ketdik mana sizlarga davom etyapmiz. Damas 1 oldik, navbat do'stlar Damas'ikiga. 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan, oppoq svetda Damas'iki. Kraskasi nima deb qo'yindi bo'yki bunga? Kraskasi atroflarida o'zi butun. Akalar, butun mashina atroflarida kraskasi bor-ku deyshyapti. Mos halovoy korobka motor? Yaxshi. Yaxshi holatda, gazi bor. Gazi bor. Benzin yuradi. Benzinga bilmadim, gazga ko'rsatish kerak. Do'stlar, hozirda gazga yurishdi, benzinga noaniq, bir qator ustasiga ko'rsatish kerak ekan. 4 ta balonlarimiz holati yangi, tayyorlovkalari bor, linoleumi bor, sinamiz chiqoli bor, poliklari joy-joyida. Hamma yo'g'i tayyor mana akalar sizlarga damas. Shepqa yetdi mashinasi bu. Ha, salomlar. Tayyorlovkalari bor. Qaysi tomoni endi, asakami? Mana polni taylari. Hollarni ham ko'rib ko'rasiz. Endi 2007 yilga yarasha. Ana pulni salonlari. Javob aka yurishtirishlariga buni 17 deb yuradi. Naqdiga nechib bilyapsiz buni? 17. Nechib pul? 33 ga bermaydi, tepasi yursa. 300 ga bermaysiz. Qo'shganingizni bilasiz. Akalar, naqd puliga $3,300 ishtiriga akamiz sotmayapti. Uka ozgina qo'shganiga beraveramiz deyshyapti. Nasiya savdosi yo'q. Bankchi. Bank qilib beraman. Qancha pul borki qilib berasiz bankni? Eng kam 1.5 bo'lsa. 1.5 ming pul borga do'stlar, bank orqali savdosi bor. Nomeringizni ayting. 94-lik. 108. 1988. 1988lik raqamlariga telefon qildingiz. Charchimay aka. Do'stlar, kechki bozorda Damas bir bor ekan, Maloshni svetda. Assalomu alaykum, boy aka. Damas birni qo'ysak bo'lar mi Maloshni YouTube'ga? Shart emas. Narxini bilib ketsam shu obunachilar uchun. 3.5. Yil nechiga? 2.3. 2.3 tozami bu? Toza. Toza emas. Dehqonchilikmi? Gap joni sog' bo'lsin do'stlar. Dehqonchilik nomer qo'ymayapti, lekin sizlarga so'rab ketyapman. 2000 necha edi? 3. 2.3 3.5 ming kami bor. Bo'lishimi? Anjon mashina bozor do'stlar 3.5 ming bo'lishi deyshyapti ana sizlarga. Toza emaslar. Toza dehqonlar do'stlar, rasodlari yo'q edi. Gap yo'q. Aga savdoingiz bersin. Akalar, manzil Anjon mashina bozor, telefon nomer qo'yishmadi. Sotilmay qolsa keyingi bozorlarga ham chiqib qolishlari mumkin. Ko'rib qo'yaverasizlar. Damas sizdanmi shib? Qo'shib ketaveramizmi? Charchayapsim. Bardan baquvat. Nima gaplar aka? Esaromon. Qayerda mashinasi bu? Mashinada mi? O'zavot. O'zavotni mashinasi. Necha yil? 2009. 2009. Kraskasi. Bor, kraskasi. Kraskasi bor. Mening yurgan mashinangizmi bu? Bor, oldi. Tirishlikda. Tushuna, tirishlikka oldingiz buni. 2009. Kraskasi bor. Benzin yuradi. Mo'z halovoy korobka motor yaxshi holatda. Rasodlari yo'qmi? Egasi borini aytib sotdimish qilib. Yo 50 kelik deb sotdimi? Rasod qilgani yo'q. Gap yo'q. Do'stlar, egalaridan so'rab olishibdi. 4 ta balonlar holati yaxshi, rasod qilganim yo'q aka, tayyor. Mening yurgan mashinamiz deyshibdi. Akalarimizga bu mashina tirichilik. Ninoning sinach bo'l hamma yo'qi bor. Probegimiz 364 ming qotgan ekan-a? Yozami yo'q? Yozadi. 364 ming mashinamizning probegi bor. Ana polni salonlari, patrullari mana qilib ko'chada tortib qo'yishibdi. Nech pul deysan aka? 2000. Nech pul? 4000. 4000 kam bor. Akalar, $4000 naqd pulga Anjon mashina bozoridan kamini qilib berishyapti. 2007-da 2009-yil ishlab chiqarilgan Damas Maloshni. Qancha qildi qo'lda qisgani naqdiga? 3.5 benzin, benzin yo'q. 3.5 qildi bermadingiz. Variant bank nasiya? Bank.
chiqaveradi. Qancha bo'lsa jo'ndayadi? 2000 chiqaveradi. Chipul bor, yig'ib beryapsiz. Yaxshi, nomerni aytib qo'ying. 33. 33li. 037. 037. 1030. 1030li raqamlariga telefon qo'ylar. Telegram, WhatsApp bormi? Bor. Yo'q, joni sog' bo'lsin. Egasi yo'q buni. Buni 98. 98. Narxi qancha ekan? Damas 1-2 qilingan. 2.5 ming. Bo'lishi. Kami yo'q undan? Kami yo'q. Qayerda mashinasi bu? Anjandagi. Do'stlar, 2.5 ming dollar naqd pulga uka undan kami yo'q. Damas 98 da bu? 98 Damas 2 qilingan ekan jigarlar, o'rda qilingan oppoq svetda. Rasodlari yo'q buni. 2.5 ming naqd pulga do'stlar, egasi yo'q ekan. Nomer kimigini qo'yib qo'yasiz bunga? Hozirga do'stlar egasi yo'q ekan. Akamiz o'zimi nomerim beraman deyapti do'stlar. Mana sizlar 2.5 ming naqd puliga Damas 2 98 12 qilingan. Javobim rasodlari yo'q buni ham? Yo'q. Nomerni aytib qo'ying aka bunga. Qaytarib qo'ying. O'zingizni aytib qo'ying. Telefon qayerdan chiqib qolsa telefon qilib bunga olib berasiz. Ha. 33. 33li. 107. 10-20. 10-23 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamang aka, sabr qilib bersin. Damas bir bor, lekin egasi yo'q. Ichida. Egasi yo'q. Sizda nasi bor ekan Damas bir? Egasi yo'q. Assalomu alaykum. Egasi bormi ekan Damas ikkini? Egasilardanmi? Boshdog'adami? Hoy, egasi bordan olaylik unda. Assalomu alaykum. Hoy, g'oz o'taman amakim. Necha yil? 12. 12. Assalomu alaykum, boshdog' charchasiz. 2000 qayerdan mashinasi bor aka bu? Tay Sharxon. Sharxonning mashinasi. Gapi yo'q. Dehqonchilikmi bu? Bu xolasi olganmiz, yengil qilib beramiz. Gapi yo'q, do'stlar, yengil narxlab qilib beramiz deyishyapti. Sharxonning mashinasi 2012 oppoq svetda. Gaz, benzin, gaz yuradimi? Benzin, gaz, gatga ham yuraveradi. Yaxshi gapirib qo'ysa? Ha, 444 ming. Akalar probegi bor. Assalomu alaykum. Linoniumlari bor, poliksida chug'ul hamma yo'g'i bor. Gap yo'q. Motorlari jim. Mos motorlari jim. To'tta balonlari yaxshi, tayyorlovkalari ham bor ekan. Sharixonning mashinasini so'raganlarga, sharixonlik bratlar mana sizlarga o'zingizlarning mashinalarni o'zlari ko'rsatib qo'yibman. Hamma yo'g'i joy-joyida. Mana mashinamizni tepada ko'jalar ham tortib qo'yishgan. Bankda qarzi ham bormi buni? Yo'q. Boshqalarsami? Bankga beramiz, pul ekan yetmagan. Qancha pul borga bankga berasiz? 1000 pul borga chiqarib bera olasizmi? 1000 borga chiqarib beraman. Gap yo'q, do'stlar. Mana 1000 puli borga sizlarga 2012 Damas 2 ni do'stlar, rasxoti yo'qdi. Eshigimizda kraskasi bor, kapalak bilan. Qolgan joyi toza. Xo'p, xolasa lashlush, chaqa chiqib yuradi. Gap yo'q, do'stlar. 1000 pul borga bank qilib berishyapti. Shib nomerni ayting. 97 232 27 35. Naqdiga qancha degandingiz? 4.5 kami bor, 44 kami bor. 4.5 ming dollar do'stlar kamini qilib berishyapti. O, bozor tashayapti? Akalar mana 43 kami bor, bosib o'rasiz. O, narx qancha buni? 4 kami bor. 2 million 4 ming kami bor. Ikkita mashinangiz bor ekan, bittasi nasiya bermaysiz, bitta kambag'alga. Bank qilib beramiz. Bank qilib berasiz. Mol qo'yib bolalarga yengilroq ham qilib beramiz. Gap yo'q. Nomer bitta. Xudolasiz nomer. Aytib qo'ying nomeringizni qaytarib. 97lik 232 27-35. Gap yo'q, do'stlar, naqd pulga yoki nasiyaga bank orqali savdo qilib berishyapti. 1000 puli borlar telefon qilaverasizlar aka. 1000 puli bor qilaverasiz. Telegram, WhatsApp bor. Bor. Gap yo'q, joni sog' bo'lsin. Charchamang. Qani, jigarjonlar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bardam aqvat. Beshta qilib qo'ymadim ish qilib. Ajon yetkazsa hali. Qandek? Bardam aqvat. Arzondanmi? Arzondan. Necha yil? 2008. 2008. Qaytdi mashinasi endi amaki bu. Toshkentga o'zimiz nomida giyindamiz. 2008 Toshkentdan olib kelishdi, o'zlari nomlarida giyinda. Mindilarni olib kelib, muammolar chiqmadimi? Yo'q. Javob berish ushlariga. Yaxshi. Motori hadoy korobka. Motorcha rasod kelib qopti. Rasod kelib qopti, aptor. Yaxshi. Benzin gaz? Gaz. Yuradi. Pasiga beramiz. Ya, benzin yura bermaydimi? Yo'q, benzin yurmaydi. Qancha deyapsiz narxini? 3000 pasiga beramiz. 3000 dollar kamini beryapsizlar. Do'stlar, naqd pulga 3000 dollar naqdiga kamini qilib berishyapti. Anjon mashina bozorida mana shu Damas 2 ni 2008 mi necha edi? 2008 do'stlar. Nos pulga berib olyapman deyapsiz. Nos pulga chiqdi. Ha, do'stlar. Xo'p.
Qancha qildi qo'lda qisgan? Naqdiga. 26-27 chiqdi. 2600 qildi bermadingiz. Qo'shqani berasiz. Akalar 2600 dollar naqd pulga sotishmayapti. Ozgina qo'shsin deyapti amakimiz. Jiyan qo'shganiga beraman deyapti. Pul ozga bering endi, pul ozga. Beramiz. Siz bermasangiz hech kim bermayapti. Yumalasin. Qaray, qancha pul bor telefon qilsin. Ko'pga emas. 28 ga beramiz. Nasiya savdos bormi? Yo'q. Nasiyaga yo'qmi? 28 ga berasiz. Naqd. Nomeringizni ayting, gapingiz. 90-lik 545-55-45-53-43 51-43 Çarçaya sağda oz versin. Bir tane nasiye gibi radyonlardan yok mu ki atrofta? Nasiye sağda. Sıla'da yok makyalar damas, variant ki? Yok. Variant ki yok. O variant ki damas, var mı? Evet. Variant ki bir versin ki? Nasiye ki? Bor mu? Assalomu alaykum. Qaymoq, necha pul borga beryapsiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Qancha pul borga necha oyga? 3 puli borga 6 oygacha bera olaman. 4 oymi? 3 puli borga. 1.2 ming, 1.5 ming damas yo'qmi aka uyda bo'lsa ham? Bor, bor, bor. Bozordami? Mana. 1.5 puli borga. Aylanib balonlarni ko'rsatasiz. Jigarim siz aytasiz, ko'rsatmaymanmi? Necha yili? Akalar, mana sizlar uchun bank emas bu, do'stlar. Bu o'zaro kelishuv variant nasiyaga savdo bozor do'stlar bag'ishar qilib yurib sizlar uchun do'stlar top beryapman. Ukinglarni kichkinagina menejasini qadrlab jiyanlar obuna o'p 100 mingta obuna chiqib ketaylik biz ham 300 mingtaga oz qolyapti. Sizlardan poddeshka mendan mana shunaqangi o'zaro kelishuv nasiya savdoga 1.5 ming puli borga 1.5 ming puli borga do'stlarim mana shuni mana shu yerdan xolos qolgan joy tozda. Gap yo'q. 2012 bu. 12. Pulli chiqolan qancha? 510 ming yurgani bor ekan aka. Akalar. 510 ming yurgani bor. Mostda ovoz yo'q. Tayinovka qilib qo'yishgan. Kraskasi bitta mana shu kapalangda, to'rtta balon yangi. Benzin ham yuramish qilib. Gap yo'q. Benzin gaz yuradi do'stlar. 1.5 ming puli borga jigarjonlar mana shuni nasiyaga savdo qilib beryapti. Alius kanalini akaxonlar uchun, obunachilar uchun. Mana. Bunaqasi qayda bor, bunaqasi faqat Aliyuzda bor akalarim. Bosinglar like podpiskani. Shep, ayting nomerni. 91-lik. 91-lik. 615. Aha. 0915. Qana paytlik o'qilishmas, aytib qo'ying. 9 dan yaqinmas. Kenni ham so'kadi. Voy mala. Esimda qoptimi? Gap yo'q. Akalar, musofirlar bor, lekin Telegram, WhatsAppdan yozishga javob berasiz. Yo, Telegram bo'pti. Ilojimiz telefon qilaversiz. Nechta mashina bor o'pshi? Uyda, bozorda. Bozorda 21 22 lar bor. Mana so'rab qolsa-da, boshqa. Ha, shuncha so'rayapman-da hozir. Boshqa muxlislar bor-ku. Boshqa muxlislarga, xudo xolosa 20 bor. Aha. 18 bor. Aha. 23 24 bor, nollari bor. 24 qanaqa sotilyapti, maslan? Maslan hech bolasi yo'q, 79 dan beryapmiz. Eng arzoni qanchaga berdingiz? Tortishib. 78.5 ga. 78.50 ga berdi. 7850 ga berdingiz. Oxirida. Tortishib, ha? Tortishib. Gap yo'q. Sizlar kelib qo'ysa shunaqa qilyapsiz. Yo'q, bitta ma'lumotda yurtdoshlar uchun, ha? Shu bemalol. Akamasi do'stlar, xiridan bor mashinani, bratni ham taniyman, mana shu yerda arzonchi akalardan. Yangilari u tarafda. Eski akalar, arzonchi akalardan eski damaslari ham bor, yangi damaslari ham bor. Yil yangilari ham bor, yil eskilari ham bor. Hammasidan bor. Naqqa variantga, bankka, libo'y yo'lga savdoga berasiz. Banklar bo'laveradi. Libo holatda kelishaveradi. Mana lekin bank qo'shmasdan 1.5 pul borga berdingiz. Emini, shuncha. Gap yo'q. Hali aytib qo'yilyapti alohida. Hali us kanal uchun bo'lyapti. Ha. Gap yo'q. Akamizga ham yuqorida mana qilib laklar bosib olinglar. Gap yo'q. Nomer aytingiz? 91-li 615 0915. Gap yo'q. Jigarim joni sog' bo'lsin. Libo payt libo qilaversin. Libo payt qilaversinmi? Ha. Keyin ham protokolmasmish qilib. Yo'q, shanba yakshanba kuni shunaqa kuzatib boraman-da anaqaga. Gap yo'q. Nimaga? Dam olishga. Ha, uzoqroq joylarga. Gap yo'q. Do'stlar, jigarlar, mana akamiz mashinalarini ham qo'shib qo'ydim. Sizlar uchun topdim oxiri. Kimda bor, kimda yo'q deb. 1.5 ming puli borga 6 oyga 1.5 ming nasiya savdosi bor. Damas 2012. 3.5 mingdan bular boshlanishga berasiz. Ha, mana uni ham beraman. 3.5 ga bunisi. Buchi. Buni 4400 ga do'stlar berib yuborishyapti. Gap yo'q. Naqdi qancha deyapsiz o'zi? Bunash 4 kam bor deb. 4 ming kam bor. 3.5 ga beraman. 3.5 berib yuborasiz. Moni qancha? Uni 46 bo'g'i aytyapmiz. 44, 45, 44 da. 4400 ga berib yuborasiz. Ha. Do'stlar, mana naqd pulga ham arzonlaridan bor. Necha yili? Bunisi 2009. 2009? 2011. 2011. Gapi yo'q, brat, charchamay. Akiga qilaversin, libo payt.
Yapı, önceki yıl bu payet dostlar alakadanız iş yap. Çarçeve, hürmetli akıhanlarım, özüm ciğerlerim, yakınlarım, kadırdanlarım. Sizler bile ülkeler Muhammed Ali buldu, Ali Uskan Ladmin'i. Abitten king dostlar, keçki bozorda, Andijon moşna bozorun dostlar. Videolarımızı olup verdim. Sağ olun sizler akıhanlarım, tamamlar az güne kurup gitti. Telefonu da uçuramam dostlar. Tamamlar dam oltırıp dostlar. Yapıyor dostlar dam oltırıp çekin videolarımızı yine dersi bozsamız. Sağ salamat bulasınlar dostlarım. Fikirler kendi gözü köyler. Andijon bozorda kanaka böyle yaptı. Arzu olma kımmat mı? Muhammed Ali İslam'dan oldu. Like pat biz kendi kızgan beyler ciğer canlarım. Ya kızgan beyler bozsamız. Uy yapıyor bana. Yapıyor. Rahmat. 19 dikim helal.